بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيزلر، bugünkü sohbetimiz İmam Buhari rahmetullah aleyhinin El-Cami'us Sahih hadis toplamlarından bir bab ve bir hadis bilen tanışamız. بالسند المتصل منا إلى الإمام أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله قال باب غسل الوجه باليدين من غرفة واحدة. قال حدثنا محمد بن عبد الرحيم قال أخبرنا أبو سلمة الخزاعي منصور بن سلمة قال أخبرنا ابن بلال يعني سليمان عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه توضأ فغسل وجهه، أخذ غرفة من ماء فمضمض بها واستنشق، ثم أخذ غرفة من ماء فجعل بها هكذا، أضافها إلى يده الأخرى فغسل بهما وجهه، ثم أخذ غرفة من ماء فغسل بها يده اليمنى، ثم أخذ غرفة من ماء فغسل بها يده اليسرى، ثم مسح برأسه، ثم أخذ غرفة من ماء فرش على رجله اليمنى ثم غسلها، ثم أخذ غرفة أخرى فغسل بها رجله يعني اليسرى، ثم قال هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ. بو باب İki koldagi bir havuç su bilan yüzünü yuvuşluk to'g'risidagi bob 140-chi hadis. İbn Abbas radiyallahu anhumadan rivoyat qilinadi. İbn Abbas radiyallahu anhuma tahorat qildilar, yuzlarini yuvdilar. Keyin bir havuç su oldilar. Ana shu bir havuç su bilan og'izlarini chaydilar va burunlarini chaydilar. Boshqa ashablar bu hadisni ixtiyor qilgan. Lekin payg'ambar sallallohu alayhi va sallam og'izlari uchun alohida bir kaft suv olib, yana burunlari uchun ham alohida suv olganliklari to'g'risidagi hadis bor. Uni bizni Hanafiy mazhab ulamolari ixtiyor qilgan. So'ngra Ibn Abbos radhiyallohu anhuma bir havuch suv oldilar. Faja'ala biha hakada. Yana xuddi shunday qildilar deganlari, ya'niki og'izlarini va burunlarini chaydilar. Xo'p. Endi yana payg'ambar alayhissalotu vassalom yana bir havuch suv oldilar. O'sha bir havuch olgan suvlari bilan ikkinchi kaftlariga ham shu suvni qo'yib, ana shu ikki qo'llari bilan keyin yuzlarini yuvdilar. So'ngra yana bir havuch suv olib, xo'p, o'ng qo'llarini yuvdilar. Yana bir havuch suv olib, chap qo'llarini yuvdilar. Taharatın tertibi hem kiti yaptı. Sonra başlarına mas tartıp, yine bir havuç su alıp, ferashe ala rijlihil yumna. On ayaklarına siptiler. Reşe degen sipiş. Bu oranda ise yengil yuvuşluk manası da işlettiler. Kuydiler. Keyin on ayaklarını yuvdiler. Sonra yine bir havuç su alıp, ayaklarını yuvdiler. Yani çep ayaklarını yuvdiler. Keyin aytib qo'ydilar ki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam xuddi shunday tahorat qilganlarini ko'rgan edim dedilar. Demak, misol uchun bir kishi bir havuch suv olib, ham og'zi ham burniga o'sha suvni ishlatadigan bo'lsa joiz. Lekin fazilat qaysi biri yaxshiroq? Qaysi biri afzal deganda Hanafiy mazhab ulamolari aytadilarki, burunga alohida, og'izga alohida suv olishlik afzal degan. Shunda og'iz bilan burunga 6 marta suv olinadi. Shofiy mazhabida esa Hanbali mazhabi ham shundoq 3 marta 3 kaft suv olinadi. Bir kaft suv ham og'izga ham burunga ishlatiladi. Demak, mana bu hadis janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni tahoratlarini Ibn Abbos radhiyallohu anhu ko'rsatib berdilar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.